Hammaga salom. Bugungi videomizda duh konturni kachovni platasini remontini ko'ramiz. Xo'p, bu plata qanaqa kachovligini bilmayman, aniqini aytishmadi. Endi menga в принципе farqi ham yo'q. Svet o'chib yongan ekan. Svet o'chib yongandan keyin kachov yonmadi qaytib. O'chirib yoqdik deydi, yonmadi deyishadi. Xullas, menga olib kelishdi. Birgalikda ko'ramiz. Xo'p. Bu platada nima muammo bor edi? Xo'p. Mana bu yerdan 220 kiradi. 220 mana diodli mostdan o'tadi. Mana preferensiyadan o'tib, diodli mostdan o'tadi-da, doimiy tokka aylanadi. Bu yerda 400 volt 56 mikrofarad kondensator turganda, u ham kuyibdi mana. Ko'rsataman, bilmayman kamerada ko'rinadimi yo'qmi, ishib qolgan. Xo'p, keyingi masala shim kontroller. O'tgan videoda ham aytib o'tgandim, shim kontrollerga hali qaytamiz. Bu juda katta mavzu deb. Hali qaytamiz, sal ertaroq o'shaning uchun hozircha yuzaki aytib o'taman. Shim kontroller kuygan ekan, uni ham almashtirdim. Qolgan hamma narsasi butun ekan, o'zingiz ko'rdilaringiz. Yondi, ishladi. Xudo xolisa egasiga berib qo'yamiz. Xo'p, e'tibor uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar.